12 qism. Yuringlar. Yuringlar. Rasululloh asirlarga yaxshi muomala qilishni buyurdilar. Otam, akam. Oy, amakim. Otajonim, akam, amakim. Ilohim, Muhammad xor bo'lib o'lsin. Kim Hindning dardiga malham bo'ladi? Kim qasos oladi? Bas qil, Hind. Xo'p yig'lading, ko'zlaring shishib ketdi. Yetar. Utba ibn Rabiyaga aza tutishyapti. Utba ibn Rabiyaga aza tutishimizga qo'yib bering. Ular uchun qasos olamiz. Ko'ngling taskin topadi. Hamza. Hamza mening dushmanim. Uni o'ldirsak qornini yoraman. Keyin jigarini olib, chaynayman. Menga boshqa hech nima taskin bermaydi. Otam, akam, do'stim, amakivachcham, Umayr ibn Vahb va uni o'g'lidan ayrilib g'amga botdim. Endi qasos olishing kerak. Qasos ol, Saffon. Xudo haqqi, qasos olmaguncha qalbimiz taskin topmaydi. Hayot o'zgarib turadi. Endi biz g'olib bo'lamiz. Ha. To'g'ri, hayot o'zgaruvchan. Lekin qabilani sharafli kishilari jang qilganda martabali dushman qo'lidan o'lish sharmandalik emas. Ammo otamni aravi Habash o'ldirdi. Holbuki u bizning qulimiz edi. Yuklarimizni tashirdi, sut sog'ib berardi. Bundan sharmandalik o'lim bo'lishi mumkinmi? Meni otam ham xuddi otangdek o'lim topdi. Uni zoti past bir qo'y boqar o'ldirdi. Aslida ikkovingizni ham otangizni o'sha zoti pastlarni qo'liga qilish bergan odam halok qildi. U qulu qo'y boqorlarni e'zozlab martabasini oshirdi. G'azabimizni Muhammadga qarataylik. Muhammad otalarimizni o'ldirdi. Shundan keyin ham unga iymon keltirishimizdan umidvor bo'lyapti. Iymon keltirsak, otalarimizni qayta o'ldirgan bo'lmaymizmi? Muhammadga qarshi o'la o'lguncha jang qilamiz yoki otalarimizdek halok bo'lamiz. Hammamiz rozimiz. Ha. Ular seni kuchingni ko'rishmagan Abu Sulaymon. Sen Badrda bo'lganingda dushman bizga ziyon yetkaza olmasdi. Jangga qariyalar, kuchdan qolgan chollarni yubordik. Dushman yoshlarni ishga soldi. Orasida farzandlarimiz ham bor. Endi davringiz keldi. Ertaga Muhammad kuch kim tomonda ekanini biladi. Oramizda Xolid, Ikrima, Savvon, Amr bor. Bitta
Taniydi jigaring Valid senga o'xshagan bo'lganida. Aytishlaricha u jang qilmabdi. Darrov taslim bo'lib asirga olinibdi. Nima balo qo'rqyapsanmi? Odamlar Valid ibn Valid qo'rqoq ekan deyishsa, hammamiz sharmanda bo'lamiz-ku. Otam meni hech tinch qo'ymasdi. O'lganlardan keyin xotirjam yashay. Tortishni bas qil. Xudo haqqi, jangga bormaganingga qo'ymayman. Bilib qo'y. Mayli, sening hurmating. Jangga borganim bo'lsin. Lekin Xudo haqqi, keyin pushaymon bo'lasan. Otam asir tushib kishanman bo'ldimi? Doim menga ojizsan deb malomat qilardi. Endi o'zi ham ojiz bo'lib qolibdi. Men otam Suhayl ibn Amrdan xafa bo'ldim. Savvon, qamarlama, yotaver. Tuzalishing kerak. O'zingni urintirma. Otam bilan akamdan judo bo'lmaganimda sen omon qolganing uchun hozir quvonchim cheksiz bo'lardi. Seni o'ldi deb o'ylab umidimizni uzgandik. Shunday, Muhammadni do'stlari ham shunday deb o'ylashdi. Ularni g'aflatda qoldirib, to' ko'zdan yo'qolmagunlarcha sudralib qochdim. Lekin O'g'lim, omadsiz ekan, asir tushib qoldi. Har holda otamdan baxtliroq ekan. Otamni uni tirnog'iga ham arzimaydigan habash qul o'ldirdi. Lekin hali hammasi oldinda. O'g'lingni qutqaramiz, diydoriga to'yasan. Abul Hakam akangizga aza tutmaysizmi? Siz kimsiz o'zi? Sen amakilaringmiz, Ikrima. Akasidan yuz o'girib, uning qotili tarafini oladigan odam mening amakim emas. Abul Hakam akam o'zi shu yo'lni tanladi. Kech ikkilanmay jangga kirdi. Unga achinsak ham faqat kofir holida o'lganiga achinamiz. Bizga Allohning ushbu kalomi taskin beradi. Albatta, sen o'zing sevgan kishingni hidoyat qila olmassan. Alloh yana amr qiladiki, bas ularga joning hasratla achinmasin. Otang oyog'imizga kishan solganida akalik martabasi bilan mag'zum urug'ning sayyidi ekanidan foydalandi. Sen nega bizni ushlab turibsan? Biz senga amaka bo'lamiz. Jiyan amakilarni bunday ushlab turishi yaxshi emas. Qolaversa, bizni qarindosh deb hisoblamas ekansan, unda biz bilan nima ishing bor? Qo'yib yubormaysanmi? Men otamning izdoshiman. Otam qilgan ishlarni davom ettiraman. Sizlar mag'zum urug'idansiz. Ajdodlarimiz dinidan yuz o'girganlarga nima ikki jazo qo'llanilsa, olishingiz kerak. Otam qilgan ishini ma'qullayman. Uning o'rnini men egalladim. O'zingni aldayapsan, Kirima. O'zingni aldayapsan. Rasululloh tovon evaziga ozod qilishga rozi bo'ldilar. Hamma imkoniga qarab to'laydi. Agar tovon to'lashga qurbi yetmasa, biror musulmonga o'qish, yozishni o'rgatsa kifoya. Shu tovon o'rnida qabul qilinadi.
Bizga non berib, o'zingizga xurmo qoldimi? Rasululloh asirlarga yaxshi qaranglar deganlar. Payg'ambaringiz juda mehribon, yaxshi inson ekan. Lekin bizni o'zingizdan ham ustun qo'yishni buyurmagandir. Payg'ambarga itoat qilish biz uchun sharaf. Shuning uchun marhamat. Yasrib xurmosidan ham beringlar. Nega bunday qildingiz? Tovon uchun, Abu Jandal. Qanaqa tovon? Sho'ring qursin. Otang asir ekanini unutdingmi? Otangni molini olib tovon to'la. 4000 dirham. Muhammad shunaqa tovon puli belgiladi. Yaxshisi otamga itoat qilib shu yerda o'tiraman. Nima deding? Quraysh ahli yaxshi biladi. Menchalik otasiga itoatli o'g'il yo'q, hatto boshqa dinda bo'lsa ham. Itoatsiz bo'lganimda Abdullohdek ketib qolgan bo'lardim. Otam Rasulullohning izdoshlari bilan hijrat qilishimni taqiqladilar, qasam ichtirdilar. Garchi otam yonimda bo'lmasa ham, va'damda turishim kerak. Qolaversa otamni kishanban holda ko'rishni xohlamayman. Keyin tovon puli yuborganimni Rasululloh ko'rishlarini istamayman. Sababi shundoq ham imkonim bo'la turib u zot bilan ketganim yo'q. Bundan tashqari otamning puli qayerda turishini bilmayman. Mana oyog'im kishanlang. Men otamga itoat qilaman. Sen ham Abdullohga o'xshaysan. U otangni aldab Muhammad tomonga o'tib jang qildi. U hozir Yasribda otasi asir tushganiga guvoh. Xudo haqqi, u ketmasdan oldin hiyla o'ylab qo'yganini bilarding, lekin otangdan yashirding. Ikkovingiz ham noqobil farzandsiz. Yo'q, o'g'irlamadim. O'g'irlagan bo'lsang ham menga farqi yo'q. Modomiki ular bizga azor berishar ekan, biz ham ularni molidan foydalanishimiz mumkin. Ba'zan hojam tuppa-tuzi odam bo'lib qoladi. G'azablanmaganda. Pishirgan taomlarim unga yoqadi. Buni o'zim pishirganman. Qo'lim shirin. Pazandaman. Kelajakda turmush qursak, qorningizni sira och qoldirmayman. Nima bilan qorin to'yg'izasan? Ota meros tuya bilanmi? Buncha nomid bo'lmasangiz, Alloh osmondagi xushni ham rizqini beradi, bilmaysizmi? Har kuni inidan och chiqib ketib, to'q holda qaytadi. Bu gaplarni kimdan eshitgansan? Ayting, nimadan bezovtasiz? Yo siz ham Badrda o'lganlarga asa tutyapsizmi? O'lganlarga achinmayman, Muhammadning g'alabasidan ham xursand emasman. Eshitdingizmi? Jangda Bilal. Ha. Hojasi Umayyani o'ldirganini eshitdim. Qo'ysangiz-chi? U anchadan beri hojasi emasdi. Zamon o'zgardi. Endi sobiq qulning martabasi baland. Uning sobiq hojasi esa qabrda yotibdi. Ajoyib. Thank you.
Mikras, do'stim, birodarim. Suhayl. Nega Makkadan kelding? Nimalar bo'lyapti? Tushuntirib berarsizlar. Do'sting Mikras ibn Hafs ozodligining evaziga tovon masalasida Rasulullohga uchrashdi. Bilasan, do'stingni boyligi yo'q. Seni o'rningga uni hibsga olishimizni so'radi. Sen Makkaga qaytib, uning uchun tovon puli olib kelasan. Rasululloh rozi bo'ldilar. Nega bunday qilding? O'rnimda sen bo'lganingda xuddi shu ishni qilgan bo'larding, to'g'rimi? Tezroq bora qol. Uzoq vaqt kisham band qolib ketmay. Mikras juda yaxshi odam. Ha, chindan ham. Hayronman, shunday muruvvatli, rahimdil, odob axloqli odam hali ham mushrik bo'lib yuribdi. Alloh uni senga qilgan yaxshiligi evaziga hidoyat bilan ne'matlantirsin. U musulmon bo'lishga loyiq. Lekin senga kelsak, Makkaga sog'omon qaytishingni istamagandim. Sen Rasulullohga tiling bilan azor berding, xuddi shaytondek gapirding. Rasulullohdan ikki kishini sug'urib olishga izin so'ragandim. Shunda tiling tashqariga chiqib qolardi, Rasulullohni yomonlay olmasding. Sen kecham o'zgarmaysan, Umar. Nima deb javob berganlari qiziqmasmi senga? Aytdilarki, uni mayib majruh qilmayman, garchi payg'ambar bo'lsam-da, Alloh meni ham shu qo'yga solishi mumkin, dedilar. Shunaqa dedimi? Yana bir unutib bo'lmaydigan gap aytdilar. Sen ham bilib qo'y, qanday tushunsang tushunaver. Qo'y uni, Umar, balki u seni xursand qiladigan martabaga erishar, dedilar. Bora qol, ketishing uchun tuya hozirlab qo'ydim. Pulini to'layman. Puling yo'q-ku? Tovon olib kelganimda qo'shib to'layman. Tovonga kelsak, Valid uchun so'ragan pulingizni beraman. Lekin otamning sovuti o'zingizga ma'lum, oilaviy qadriyatga aylangan. Arablarda bunaqasi yo'q. U Valid ibn Mug'ira xonadonining ramzidir. Tortishishdan foyda yo'q, Xolid. Rasulullohning buyruqlari muhokama qilinmaydi. Borib pul bilan sovutni olib kel. Ukayni qutqarib Makkaga olib ketish niyating bo'lsa albatta. Muhammadning do'stisan-ku, o'rtaga tushib gaplashib ko'r. Sho'ring qursin, Xolid. Alloh haqqi, bu ishni qilmayman. Menga qolsa, ukang uchun yana ham ko'proq tovon talab qilgan bo'lardim. Otang senga qancha boylik qoldirganini hammadan yaxshi bilaman. Qarindoshligimiz hurmati yo'qmi? Sobiq do'stligimizchi? Abul Hakam tog'am edi. Men uni eng ashaddiy dushmanim deb bilaman. Aytganini qil, gapni cho'zma. Otamning savotini bermayman. Validning onasi senga o'gay bo'lgani uchunmi? Otamning sovuti. Xudo haqqi berishni istamagandim. Otamizning sovuti. Bir sening otangni emas. Odamlarning gap-so'zidan qo'rqmaganimda sovutni bermagan bo'lardim. Asir holimda tashlab ketardingmi? Asirlikni o'zing tanladingmi?
odamlar ko'rishibdi, jang qilishdan bosh tortibsan. Istamasam ham sen meni jangga kirishga majbur qilding. Sen ogohlantirgandim. Ha, pushaymon bo'lasan deganding, lekin bunchalik qo'rqoqligini bilmas ekanman. Axir Valid ibn Mug'iraning o'g'lisan-ku. Akam esa Xolid ibn Valid. Men kecham qo'rqoq emasman. Unda aytchi, nega jang qilmay, qurolingni tashlab darrov taslim bo'lding? Rasulullohga hech qachon adovatim bo'lmaganini o'ylab ko'rmadingmi? Rasululloh Allohning rasuli deyapsanmi? Payg'ambarning izdoshlaridan uning gaplarini eshitdim. Chindan ajoyib so'zlar. Muhammadning ta'rifini otamdan ham eshitganman. Hatto Muhammadning izdoshlari bunchalik chiroyli ta'riflamagan edi. Lekin otam baribir unga qarshi chiqdi. Haqqi ergashishdan uni nima to'sganini bilasanmi? Kibri va jamiyatdagi mavqei. Kim qaysi bir ergashishimga haqliroq? Faqat rost so'zlaydigan odammi yo haqni ko'ra bila turib uni rad etadiganmi? Lekin shunda ham ikkilandim. Nima qilarimni bilmay qoldim. Keyin agar otam Rasululloh haqidagi gaplarga sodiq bo'lsalar, bizni payg'ambar huzuriga o'zlari boshlab boradilar deb o'yladim. Shunda ham payg'ambarga iymon keltiraman, ham otamning muhabbatini yo'qotmayman degandim. Senga aytsam, asirlik paytimda musulmonlarning axloqini ko'rdim. Haq yo'lni angladim. Uchindan ham Allohning rasuli, men esa musulmonman. Shu gapingni tovon puli bilan otamning sovutini berishimdan avval aytsang bo'lmasmidi? Avval tovon evaziga ozod bo'lib, keyin musulmon bo'lishga qaror qildim. Aks holda Quraysh ahli tovon to'lamasligi uchun musulmon bo'pti deyishim mumkin. Ichib oling, otajon. Ko'zimga ko'rinma, yaramas bola. Sizga bergan va'damda turdim-ku. Menga Yasribga bormaysan deb qasam ichtirdingiz, bormadim. Xudo haqqi, imkon bo'lganida hoziroq qasamingni buzib ketgan bo'larding. Pulingizni qayerdaligini ham bilmasdim. Badrda halok bo'lganlarni o'ylab siqilyapsanmi? Yaqinlarim o'lgach hayotimda ma'no qolmadi. Agar bo'ynimda qarzim bo'lmaganida, farzandlarim kelajagidan qo'rqmaganimda, shartta bor Muhammadni o'ldirardim. Qolaversa, bu yerga borishga yaxshi bahonam bor. Ular o'g'limni asir olishgan. Jiddiy aytyapsanmi? Ha, sira ikkilanma. Qarzini men zimmamga olaman, o'zim to'layman. Bolalaringni qaramog'imga olaman, o'zim g'amxo'rlik qilaman. Ularga nima kerak bo'lsa ta'minlayman. Unda bu gap oramizda qolsin. Kelishdik. Lekin sendan xavotirdaman. Uni o'ldirib o'zing qanday qutulib qolmoqchisan? Hayotini dushmanni o'limidan ustun qo'ygan odam aslo shijoat ko'rsata olmaydi. Mendan xavotir olma. U bilan yolg'iz qolib niyatimni amalga oshiraman. Qilichimga zahar surtilgan bo'ladi. Tig'ini tekkizsam kifoya. Mana sizlarga sherik olib keldim. Bugun quvonchdan yuzingdan nur yog'layapti-ya.
Badrdagi hojali jangdan beri seni bu ahvolda ko'rmagandik. Xursand bo'linglar. Hademe shunday ish bo'ladiki, Badr musibatini butkul unutasizlar. Qanday qilib unutamiz axir? Biz hech narsa qilmadik-ku. Gapimga ishoning, tafsilotini so'ramang. Bu Allohning dushmani Umayr ibn Vaqib buzuq niyatda kelgan. Badr jangi kuni qavmiga adadimiz haqida xabar yetkazgan shu bo'ladi. Nega kelding? Xayrli tong, Umar. Alloh bundan yaxshiroq salomni o'rgatgan. Nega kelding? Bolam qo'lingizga asir tushibdi, olib ketgani keldim. Muhammad uni berishidan umidvorman. U bilan gaplashib olsam bo'ladimi? Nega qilich osib olgansan? Qurib ketsin shu qilich. Bizga foydasi tegmadi-ku. Umar, Rasululloh ruxsat berdilar. Kiraversin. Rasululloh huzurlariga kirib, mana buni yoniga o'tiringlar. Umardan ko'zingizni uzmang. Unga ishonch yo'q. Safvon, bizga shu xabar va'da qilganding, kutyapmiz. Sabr qilinglar, ertami kechmi yaxshi xabar keladi. Do'stingni ne qo'yga solding, Savvon ibn Umayya? Umayr Abu Vahb va nihoyat. Sog'oman ko'rganimdan xursandman. Seni o'ylab nihoyatda xavotirlandim. Vaqt o'tgan sayin bezovdaligim kuchayaverdi. Xo'sh gapir, sabrimni sinama. So'rab nima qildim? Aytganingni qilganingda bu xabar hamma yoqqa tarqalardi. Katta-yu kichik eshitardi. Hech qisi yo'q. Imkon darajasida harakat qilgansan. Izdoshlari uni qattiq qo'riqlashadi. Sog'omon qaytganingdan xursandman. Aks holda bir umr o'zimni ayblab o'tardim. Marhamat, marhamat. Abul Vahbga taom tayyorlashsin. Qornim to'q ovora bo'lishmasin. Senga nima bo'ldi? Go'yo nimadandir bezovtasan u aytolmayotganga o'xshaysan. Islom dinini qabul qildim. Undan ko'ra o'lganing yaxshi edi. Ey do'stim Abu Mayya,
U chindan ham payg'ambar ekan, dini haq ekan. Sen bilan oramizda bo'lgan maxfiy suhbat haqida gapirdi. Bu sirni ikkovimizdan boshqasi bilmasdi. Demak, Alloh payg'ambariga xabar yetkazgan. Muhammad seni ham boshqalarga o'xshab sekirlab qo'yibdi. Unga iymon keltirgan bo'lsang, nega qaytib kelib bu gaplarni menga aytyapsan? Senga ham yaxshilikni ilindim. Haqni o'zim taniganimdan keyin sen ham bu saodatdan bebahra qolishingni istamadim. Yaxshiliklaringni qaytarishni orzu qilardim. Senga islom dinidan ko'ra yaxshiroq narsa bera olmayman. Qabul qilsang bo'lgani. Bu menga qilishing mumkin bo'lgan eng yomon taklif. Jo'na, ko'zimga ko'rinma. Xudo haqqi, sen bilan umrbod gaplashmayman. Boshqa hech qachon yaxshilik qilmayman. Bilib qo'y, endi yo'limiz boshqa. Ey Quraysh ahli! Jahiliyat paytimda shayton bo'lgan ekanman. Endi Alloh meni islomga hidoyat qildi. Haqni tanidim, botildan yuz o'girdim. Ey Quraysh ahli! Men Muhammadni o'ldirish niyatida Yasribga bordim. U yog'iga nima bo'lganini aytaymi? Men unga o'limni ravo ko'rsam, u zot meni yashashimni istadi. Bundan tashqari, u menga yaxshilikni sog'indi. Men bo'lsam unga yomonlik tilagandim. Haqni tanib, iymon keltirganimda o'zimga o'zim Makkaga qaytaman. Makkaning qaysi yerida Muhammadning diniga qarshi gapirgan bo'lsam, o'sha joyda islomga da'vat qilaman. Yaxshi jihatlarini aytaman deb va'da berdim. Payg'ambarga dushmanlik qilib, hech qanday foyda ko'rmaysizlar. Alloh sizlarga katta ne'mat berdi. Ichingizdan payg'ambar chiqardi. O'z rasulini aynan sizning orangizdan tanlab oldi. Begonalar unga ergashganda siz rad etishingiz yaxshimi? Payg'ambarga yaxshi qavmdosh bo'lmayapsiz. Musulmon bo'lmagunizcha payg'ambarga munosib qavmdosh bo'lmaysiz. Yo'qol bu yerdan. O'zing ham gaping ham kerak emas bizga. Jo'na, Abu Vahab, da'vat qilayotgan narsangga muhtoj emasmiz. Bu gapni sendan obro'liroq odamdan eshitganmiz, qabul qilmaganmiz. Ket, Jo'na! Bu yerga kelib olib, dinimizga qarshi shuncha gap gapiryapti-ku, qo'l qovushtirib turamizmi? Xudo haqqi, qilich olib chop tashlayman. Ikrima! Kimda-kim unga azor bersa, dushmanim bo'ladi, shuni bilib qo'y. Buning gapini eshitmadingmi? Eshitdim. Lekin unga va'da berganman. Abu Sufyon, siz Qurayshning sayyidi va sardorisiz. Badr jangidan keyin qay ahvolga tushganimizni bilasiz. Agar kunlar shu tarzda o'taversa, dushmandan qasos olmasak, butun arablar oldida salobatimizni yo'qotamiz, qo'rqoq degan nom olamiz. Keyin hamma qabilalar o'zini ustun bilib bizni mahv etishga urinadi. Bu masalada ikki xil fikr bo'lishi mumkinmi? Makkadagi hech qaysi xonadon meniki kabi musibatga cho'kmadi. Otam, akam, amakim, agar qasos olish niyatingiz bo'lmasa, ayollarga o'xshab uyda o'tiring. Erkaklikni da'vo qilmanglar. Kerak bo'lsa o'zingizga boshqa xotin topib oling. Agar Muhammaddan o'ch olmasangiz, biz erlarimizdan voz kechamiz. Biz Toriqning qizlarimiz, oliy nasab qizlarimiz. Jasur bo'lsangiz sizni quchamiz, qo'rqoq bo'lsangiz sizdan qochamiz.
Hojam, buyuring. Senga odamlar guvohligida beradigan bir taklifim bor. Muhammadga va Yasrib aholisiga qarshi urushmoqchimiz. Badrda o'lganlarning xunini olamiz. Sen nayza ishlatishga ustasan. Omading keldi. Hamza ibn Abdul Muttolib bizga katta talofat yetkazdi. Badr jangida ko'plab odamlarimizni o'ldirdi. Ulardan biri amakim Tuayma ibn Adi. Hamzani o'ldira olsang, ozod bo'lasan. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz, Vahshiy. Meni ham sovg'am bor. Eplasang buni. Mana buni. Buni ham beraman. Buni ham beraman. Muhammad bilan nima ishingiz bor? Nega sizni jangga olib ketishyapti? Hojam buyurganini qilaman. Men jang qilmoqchi emasman. Uni o'ldirmoqchiman, xolos. Faqat bitta odamni o'ldiraman, boshqasi bilan ishim yo'q. Hamza ibn Abdul Muttolib. Uni o'ldirsam ozod bo'lar ekanman. Mana nihoyat ozodlik. Xohlagan ishimni qilaman. Xohlagan narsamni tanlayman. Xohlagan ayolimga uylanaman. Axir u bilan o'rtangizda hech qanday adovat yo'q-ku. Qanday qilib adovat bo'lsin? Meni martabam shu qadar pastki, menda hatto adovat ham bo'lishi mumkin emas. Xudo haqqi, hojamni Hamzadan ko'ra ko'proq yomon ko'raman. Lekin Hamzaning o'limi ozodlikka yetishimga sabab bo'ladi. Yasribdan tashqari chiqmaylik degandim. Bu yer xavfsizroq edi. Shahrimizga hujum bo'lsa himoya qilardik, lekin u yoshlarning maslahatiga kirib, shubhali usulni qo'lladi. Ularning gapiga kirib, menga quloq solmadi. Nega o'zimizni o'ldirishimiz kerak? Men Yasribga qaytaman, istaganlar qaytsin. Shunaqa fikrda ekansan, nega biz bilan kelding? Bizni alday olmaysan. Sen odamlarni qo'rqitib, yuragiga g'ulg'ula solmoqchi bo'lgansan. Qaytamiz. Payg'ambarga sodiq qolinglar. Sodiq. Urush bo'lishini bilganimizda sizga bo'ysunmagan bo'lardik. Biz jangga kirmaymiz deb o'ylagandik. Dushmanga yo'liqmasimizdan turib, Alloh pok jamoani g'ubordan xalos qil. Allohga itoat qiling, payg'ambarga ergashing. Bu yaxshilikka, safga qayting. Alloh qo'llasin. Safingizga qaytinglar. Ey yahudiylar, Alloh haqqi Muhammadga yordam berishingiz kerak. Ha, ha. U bilan o'rtangizda kelishuv bor. U kelishuv shartiga rioya qilib keldi. Endi Muhammad bostirib kelgan dushmanga qarshi chiqqanida zimmangizdagi vazifa qo'lga qurol olib unga yordam berishdir. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Tushunmayapmiz. Sen o'zi musulmonmisan yo bizga o'xshagan yahudiymisan? Ahdga vafo qiladigan adolatparvar yahudiyman. Huquqimni ham majburiyatimni ham bilaman. Men sizlarning foydangizni o'zingizdan ko'proq o'ylayapman. Oqil odam ertani o'ylab ish qiladi. Bugungi ne'matlarga aldanib qolmaydi, ozgina narsani deb ko'pini yo'qotmaydi. Ha, ha, to'g'ri. Axir bugun shanba-ku. Shanba kuni jang qilish mumkin emas. Muhammad ham jangda yordam berishimizni so'ragani yo'q. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Shanba sizga bir bahona. Men ketdim, burchimni bajaraman.